Rio'da Olimpiyada medal olganimda o'shanda sochib yuborardim. Qatli edi u. Ana brat, Paulusni ko'rishib olamiz degan video yuboruvdim endi. Siz bitta qaraganda bilganmisiz, bo'ldi shu qizga uylanamanmiz. O, qizli bolalardan ko'proq pul topdi. Uspokoysa degan bor trenovkaga kelgan degan. Keyin afsuslanasan. Aha, Behzod Abdurahmonov tavsiya qiladi. Men mana hozir men uveriman, Amerikada pul topish osonroq. Ko'rdik, YouTube kelishdi, zo'r mazda bo'lgan, mashina berishdi, uy berishdi. Men bularni uni kelin javob beray. Hozir mashina oldik, 200 ming pul, uy. Be qancha qarindoshim to'ylaridan qolib ketgan. Kecha yutqazdim, ertaga xolis o'taman. U seni urib yemaymas. Rahmat sizlarga. Qana qizlar gaplashardingiz kecha? Boshim yig'ilasiz. Formasidan qorni bor bolalar boradi, faqat YouTube keladi. Ular Mametda baxvatdi. No. Bahodirni bahodir qilgan atrofidagi odamlar. Ko'p sinfdoshlarim mendan xafa bo'ladi, chunki men medalga erishish uchun nimadirlardan voz kechasiz. Yo, ha, bo'za hammasi bu orqali bo'ladi. Endi bu savolga o'ylab javob berasiz. Do'stlik yoki sevgi qaysi bir kuchliroq qiz? Seziladi, aka, va bir Garvard seziladi.